Amoqsan, salomatmisan? Yaxshi. Garchi 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami o'tib ketgan bo'lsa-da, men sizga ushbu hamyonni sovg'a qilishga qaror qildim. Ilohim, shu hamyonni ichi pul bilan liq to'la bo'lsin. Ustoz, 8-mart bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat singlim. Yaxshi qilibsan. Ey pullar. Mana shogirdim hamyon menga sovg'a qildi. Endi marhamat, joyinglar mana shu yerda. Bemalol kelaveringlar. Amerikalik oilalarni chaqiringlar. Mani film keyin agar g'ing desam, odam emasman. Bo'ladi. Endi ustoz. Maqsadga o'tsak, plan nima? Nima bo'lardi? Halol mehnat qilib pul topish. Lekin bu narsa hammasi senga bog'liq. Menda bir plan bor. Mana shu Amerika sehrli diyor bilsalaring. Baribir men vatanni sog'inib keldim. Sanlarni sog'inib keldim men. Rahmat. Vatanni shunchalik yaxshi ko'rsangiz, Bobur aka, Amerikaga bormang aka. Bilasizmi, Amerikani ko'rarga ko'zim yo'q. Yomon ko'raman aka. Yo Amerikaga yana bormoqchimisiz? Albatta boraman. Axir Amerika sehrli diyor-ku. Aka, iltimos, meni ham Amerikaga olib keting aka. Ey, senga pishiriq qo'yibdi Amerikada. Yo, shu yerda yomon yashayapsanmi, ha? Oho, ko'chani aroq deb bosib ketdi. Qani aka, hujjatlarni ko'rsatingchi. Komandir, biz axir mashina haydaganimiz yo'q, mashinaning ichida ichib o'tiribmiz xolos. Qarang uka. Nima mashinaning ichida aroq ichish taqiqlanganmi? Abi yurganimiz yo'qmi? Nima ustimizdan kulyapsizlarmi sizlar? Biz hozir orqalaringda mashinada quvlab keldik-ku. Videoga olyapsanmi? Olyapman mana. Hammasi 01. Mashinadan tusha olmaydi mana. Dalil isboti bilan. Taklifini ham ko'rsata olmaydi. Eshladim. Boburjon. Qo'shayman tortishmagan. 6 million ber. Ikkalasini ham tekstlab kelaman. Menga qarang, Bobur aka. O'sha ustoz aytgan 6 million deb beraylik. Bularga qancha million ham bas kela olmaydi. Ustoz shuni to'g'rilab beradi. 01 ga tushmaymiz-da, Bobur aka. Sanlar meni lo'q qilasizlarmi? Axir mana mashinamni mana motorni yarmisini kecha ustalar olib ketgan-ku. Farmon aka, bu nima ma'nochilik? Motor bu? Normallik yo'li qilyapmiz-ku. Keyingi safar boshqasini ushlab beramiz.